imom ibn kasir rohimaulloh aytadi sunnatda kelganidek banda duo qilishdan oldin ollohga hamdu sano aytishi duoning odobidandir alloh taolo ana shu odobni bizga o'zi ta'lim berib fotiha surasida ixdina sirotol mustaqim bizni to'g'ri yo'lga boshlagin degan duodan oldin alhamdulillahi robbil alamin ar rohmani rohim maliki yomiddin olamlarning robbi ollohga hamd bo'lsin Rahimdir, Abbas, anhuma, hadiste, sellem, ham, u rahmondir rahimdir qiyomat kunining egasidir deya marhamat qilgan degan ibn abbos roziyallohu anhumo rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham tahajjud o'qigani tursalar ta ardi fihin. Ardi fihin. ya'ni ollohim senga hamd bo'lsin osmonlar yer va ulardagilarni sen qoyim qiluvchisan allohim senga hamd bo'lsin osmonlar yer va ulardagilarning mulki senga xosdir deya allohga uzun hamdu sano aytib so'ng ya'ni allohim mening avvalu oxir oshkorayu xufyona qilganlarimni mag'firat qilgin deya duo qilganlar alloh taolo qalblarimizni qur'on nuri ila munavvar aylasin